Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan qo'zg'aluvchan to'qimalar hamda tinchlik potensiali haqida gaplashamiz. Bu mavzu haqida oldin ham video darslik chiqargan edik, ya'ni ekraningizda ko'rinib turgan video darslik orqali. Nima uchun bu mavzuga yana qaytdik? Sababi o'sha bu mavzuga boshqacharoq yondashgan holatda tushunarliroq variantini ishlab chiqib, e'tiboringizga havola etmoqdamiz. Demak, tayyor bo'lsangiz, videoni boshladik. Qo'zg'aluvchan to'qimalar hamda tinchlik potensiali haqida gaplashadigan bo'lsak, qo'zg'aluvchan to'qimalarga qaysi to'qima kiradi degan savol tug'iladi. Qo'zg'aluvchan to'qimalarga nerv, muskul hamda bez to'qimalari kiradi. Aynan o'sha to'qimaning hujayralari o'z membranasida kelgan impulsni harakat potensialiga aylantira oladi, ya'ni harakat potensialini generatsiya qila oladi butun membranasi bo'ylab. Xo'p, endi qo'zg'aluvchan to'qimalar atamasiga ta'rif beramiz. Qo'zg'aluvchan to'qimalar qo'zg'aluvchanlik xossasiga ega bo'lgan to'qimalar bu qo'zg'aluvchan to'qimalar hisoblanadi. Ya'ni qo'zg'aluvchanlik xossasi deyapmiz. Qo'zg'aluvchanlik o'zi nima? Qo'zg'aluvchanlik bu berilgan ta'sirotga nisbatan to'qima yoki o'sha hujayraning qo'zg'alish bilan javob berish o'sha xususiyati, ya'ni qobiliyati bu qo'zg'aluvchanlik deb ataladi. Endi qo'zg'alishni o'zi haqida ta'rif bersak, qo'zg'alish bu o'sha kelgan ta'sirga nisbatan hujayraning xususiy yoki umumiy reaksiyasi hisoblanadi. Ya'ni o'sha tushunchalarni birinma-ketin yozib chiqsam, ya'ni qo'zg'aluvchan to'qimalarga nimalar kiradi desak, nerv, muskul hamda bez to'qimalari. Xo'p, qo'zg'aluvchan to'qimalar qo'zg'aluvchanlik hamda qo'zg'alish. Bularga ta'rif berib o'tib ketdim. Ya'ni oxirgisi qoldi. Qo'zg'alish deganda kelgan ta'sirga nisbatan hujayraning umumiy yoki xususiy bergan reaksiyasi hisoblanadi. Xususiy reaksiyasi aynan o'sha qo'zg'aluvchan to'qima uchun xos bo'ladi. Ya'ni nerv to'qimasi uchun impulsni o'tkazish, muskul to'qimasi uchun muskulning qisqarishi, bez to'qimasi uchun bezning o'sha shira ajratishi misol bo'la oladi. Umumiy reaksiyalarda esa mana shu 3 ta to'qima uchun umumiy holatda bo'ladi. Ya'ni 3 ta to'qimada ham voltaj darvozali kanallar bo'ladi. Ya'ni voltaj darvozali kanallarning ochilib yopilishi, repolarizatsiya, giperpolarizatsiya va hokazo. Ya'ni harakat potensialining amalga oshishi, bular o'sha 3 ta to'qima uchun ham xos. O'shaning uchun umumiy reaksiyalar hisoblanar ekan. Qo'zg'aluvchan to'qimalar haqida ma'lumotga ega bo'ldik. Ana endi tinchlik potensiali hamda harakat potensiali degan tushunchamiz bor. Ya'ni bular ikkalasi ham membranaga nisbatan aytiladi, ya'ni hujayra membranasiga nisbatan aytiladi. Endi qaraymiz, shu yerda savol tug'iladi. Tinchlik potensiali mana shu faqatgina 3 ta to'qima uchun xosmi yoki barcha to'qima uchun xosmi? Harakat potensiali-chi? Ushbu savolga ushbu videoni to'xtatib, kommentariyada javob yozishingizni iltimos qilardim. Ya'ni sizning fikringiz biz uchun juda ham muhim hisoblanadi. Xo'p, bu savolga javobni aytib o'tib ketaman. Tinchlik potensiali barcha to'qima hujayralari uchun xos. Harakat potensiali esa faqatgina qo'zg'aluvchan to'qimalar uchun xos. Ya'ni qo'zg'aluvchan to'qimalardagina harakat potensiali amalga oshadi, barcha to'qimalarda emas. Tinchlik potensiali esa barcha to'qimalar uchun ham xos. Bugun o'sha tinchlik potensiali haqida gaplashamiz. Tinchlik potensiali o'zi nima? Tinchlik potensiali hujayraga qo'zg'alish kelgungacha bo'lgan tinchlik holati, ya'ni membrananing tinchlik holati, bu tinchlik potensiali deyiladi. Bu potensial deganda nimani tushunamiz? Potensial bu qobiliyat, salohiyat degan, imkoniyat degan ma'nolarni bildiradi. Endi membranaga nisbatan aytilar ekan bu tushuncha. Endi hujayra membranasini o'sha ichki tomoni manfiy holatda, tashqari tarafi esa musbat holatda bo'ladi. Normada. Aynan o'sha qobiliyatni, ya'ni o'sha imkoniyatni saqlab tura olish xususiyati bu tinchlik potensiali deb atalar ekan. Ya'ni hujayra membranasi tinch holatda, tashqi tomoni musbat, ichki tomoni esa manfiy holatda bo'ladi. Oscillograf o'sha apparati orqali o'lchaganimizda, ya'ni bitta elektrodni hujayra membranasining tashqarisida, ikkinchi elektrodni esa hujayra membranasining ichki tomoniga kiritib o'lchanganda, hujayra membranasining ichki tomoni hamda tashqi tomonining o'rtasidagi farqini ko'rsatib beradi. Ya'ni bu farq -70 millivoltdan -90 millivoltgacha bo'ladi.
tinchlik potensiali ham xuddi shunday. Tinchlik potensiali normada -70 millivoltdan -90 millivoltgacha bo'ladi. Ya'ni ichkari bilan tashqarini farqini ko'rsatib beryapti. Hujayra membranasining ichki tomoni manfiy, tashqi tomoni esa musbat holatda bo'lar ekan normada. Endi qaraymiz, nima uchun bunaqa? Aynan qanday sabablar bizda hujayra membranasining ichki tomonini manfiy, tashqarisini esa musbat holatda ushlab turadi? Buning asosiy 3 ta sababi bor. Birinchi sabablardan biri natriy kaliy ATF fazasining doimiy ravishda ishlab turishi. Natriy kaliy ATF fazasi barcha to'qimaning hujayralarida mavjud bo'lganligi uchun o'sha tinchlik potensiali barcha hujayralarga xos deb atasak ham bo'ladi. Keyin boshqa omillarga ham bog'liq, uni keyinroq aytib o'tib ketaman. Ya'ni natriy kaliy ATF fazasining doimiy ravishda ishlab turishi. Birinchi sabab shunday. Natriy kaliy ATF fazasi. Natriy kaliy ATF fazasi. Natriy kaliy ATF fazasi qanaqa bo'ladi? Natriy kaliy ATF fazasi hujayra ichidan 3 ta natriy ionini tashqariga chiqaradi. Tashqaridan esa 2 ta kaliy ionini ichkariga kiritadi. Ya'ni ATF sarflanishining hisobiga, energiya sarflanishining hisobiga. Ya'ni 3 ta zaryad ichkaridan chiqib ketyapti, 2 ta kaliy esa ichkariga kiryapti. Ya'ni o'rtadagi farq baribir ichkari minusligiga olib kelyapti. Bu bitta sabablardan biri hisoblanadi. Endi qaraymiz, natriy kaliy ATF fazasiga ozroq to'xtalib o'tib ketaman. Ya'ni bu haqida ma'lumot beraman. Natriy kaliy ATF fazasi nima uchun natriyni tashqariga chiqarib, kaliyni ichkariga kirityapti? Bu nima uchun natriyni hujayra ichkariga kiritgani qo'ymaydi, kaliyni esa bemalol harakatlantirgani qo'yadi. Endi qaraymiz, bu konsepsiya to'g'risida internet ma'lumotlariga qaraganda bu Darwin nazariyasiga bog'liq degan tushuncha bor. Ya'ni bu nazariya bo'yicha hayot birinchi bo'lib ochiq okeanda paydo bo'lgan deb tushuntiriladi. Ochiq okeanda paydo bo'lganda okeanning suvi sho'r bo'ladi. Ya'ni sho'r suvda natriy hamda xlor ionlari o'sha ko'proq bo'ladi. Bu yerda paydo bo'lgan organizm, ya'ni bir hujayrali organizm tashqaridagi o'sha natriy hamda xlor ionlarini ichkariga kiritmaslik uchun birinchi bo'lib mana shunday o'sha yadrodan genlar ishlab chiqarib, ya'ni natriy kaliy ATF fazasini paydo qiladi. Shuning uchun ham natriy hech qachon hujayra ichkarisiga kirmasligi kerak. Endi natriy kaliy ATF fazasi doimiy ravishda ishlab turganligi uchun bu elektrogen disbalansga olib keladi. Ya'ni ichkari manfiy, tashqari esa musbat. O'shaning uchun natriy kaliy ATF fazasining ikkinchi nomi elektrogen nasos ham deb ataladi. Elektrogen nasos nima? Elektrogen nasos o'z ishi davomida hujayra membranasida o'sha elektrogen disbalansga olib keluvchi nasosga bu elektrogen nasos deb ataladi. Ya'ni natriy kaliy ATF fazasi doimiy ishlab turishi natijasida elektrolitik o'sha disbalansga olib kelar ekan. Bu birinchi sababi edi. Ana endi ikkinchi sababi diffuziyalanmaydigan ionlar hisoblanadi. Ya'ni diffuziyalanmaydigan ionlar. Diffuziyalanmaydigan ionlarga nimalar kiradi? Diffuziyalanmaydigan ionlar qanaqa bo'ladi? Hujayra ichida diffuziyalanmaydigan ionlar bor, ya'ni proteinlar, ya'ni manfiy zaryadga ega bular. Keyin fosfatlar. Bu fosfatlarga nimalar kiradi? ATF, ADF hamda AMF, adenozin monofosfat. Bular ham manfiy zaryadlangan. Bu manfiy zaryadlar hujayradan hech qachon tashqariga chiqa olmaydi. Sababi bularni chiqishi uchun hech qanaqa o'sha moslanishlar ro'y bermagan. O'shaning uchun bu ionlar ichkarida ko'p bo'lganligi uchun ichkarining manfiyligini saqlab turuvchi ikkinchi omil hisoblanadi.
Endi esa 3-omilga e'tibor qaratamiz. 3-omilimiz hujayra membrananing selektiv o'tkazuvchanligi. Selektiv o'tkazuvchanligi. Yokida bir so'z bilan aytganda kaliyga bog'liqligi. Kaliy ioniga bog'liqligi. Nima uchun kaliy ioniga bog'liq? Sababi hujayra membranasi selektiv holatda o'tkazadi, ya'ni tanlab o'tkazadi. Bu bilan nima demoqchiman? Ya'ni natriyni o'tkazmaydi, kalsiyni ham ichkariga kiritmaydi, xlorni ham ichkariga kiritmaydi. Ochiq kanallari bor, ochiq kanallari orqali ham kirib turadi xlor yoki natriylar. Ochiq darvozasiz kanallari orqali kirib turadi. Faqatgina kam holatlarda bu potensialga aloqasi yo'q hisoblanadi. Normada o'sha bu ionlarni katta miqdorda hech qachon kiritmaydi. Lekin kaliyni juda ko'p miqdorda tashqariga chiqarib turadi. Shuning uchun ham tinchlik potensialini saqlab turuvchi omillarning eng kattasi bu kaliy ioni hisoblanadi. Ya'ni kaliy ioni tinchlik potensialini saqlab turar ekan. Qanaqa qilib saqlab turadi desak, bu 3 ta sababni ko'rsatib o'tdik. Endi 2 ta jarayon haqida gaplashamiz. Ya'ni juda ko'p miqdorda hujayrada ochiq, darvozasiz kaliy ion kanallari bor. Bu ion kanallaridan kaliy ionlari muntazam ravishda chiqib turadi. Tashqariga qarab chiqib turadi. Endi bu nima uchun chiqib turadi? Chunki ichkarida kaliyning konsentratsiyasi ko'p. Kaliyning konsentratsiyasi ko'pligi uchun konsentratsion gradiyent paydo bo'ladi hamda bu tashqariga qarab harakatlanadi. Konsentratsiyasi ko'p joydan past, ya'ni konsentratsiyasi kam joyga qarab. Endi qaraymiz. Bu birinchi jarayon, konsentratsion gradiyent. Endi ichkarida diffuziyalanmaydigan ionlar bor edi, ya'ni manfiy ionlar. Bilamiz, o'sha fizikadan ma'lum, ikkita qarama-qarshi zaryadlar bir-biriga doimo tortilgan holatda bo'ladi. Kaliy ichkarida ham konsentratsiyasi ko'p holatini saqlab qolish kerak. Shuning uchun ham ichkaridagi diffuziyalanmaydigan ionlar, ya'ni manfiy zaryadli ionlar kaliyni ushlab qoladi. Ya'ni bu yerda elektrik gradiyent paydo bo'ladi. Elektrik gradiyent paydo bo'ladi. Shu yerda bitta asosiy narsani aytib o'tib ketishim kerak. Konsentratsion gradiyent bu yerda kattaroq bo'ladi elektrik gradiyentga nisbatan. Elektrik gradiyent kichikroq bo'ladi. O'shaning uchun doimiy ravishda kaliy ionlari tashqariga chiqarib turiladi va natriy kaliy nasosi ishlab turish natijasida kaliy yana ichkariga kiradi. Natijada ichkaridagi konsentratsiya baribir baland holatda saqlanib turaveradi. Bu ikkita jarayon. Ya'ni birinchi jarayon o'sha konsentratsion gradiyent orqali kaliy ionlari tashqariga chiqib turar ekan, ikkinchi jarayon orqali, ya'ni diffuziyalanmaydigan ionlar tufayli kaliyni elektrik gradiyent hisobiga ichkariga qarab tortar ekan. Natijada konsentratsion gradiyent hamda elektrik gradiyent o'rtasida tenglik hosil bo'ladi. O'sha tenglik bizda avtor nomi bilan Nernst tengligi deb ataladi. Nernst tengligi. Demak, tinchlik potensiali haqida sizlar bilan gaplashadiganimiz shulardan iborat edi. Ya'ni katta bir obzor qilib olamiz. Qo'zg'aluvchan to'qimalar tushunchasi haqida ma'lumot berdik. Ya'ni tinchlik potensiali keyingi o'sha bergan ma'lumotimiz, ya'ni tinchlik potensiali nima? Tinchlik potensiali osillograf asbobi orqali o'lchanadi. Tinchlik potensiali -70 millivoltdan -90 millivoltgacha bo'ladi. Normada hujayra ichi manfiy, tashqarisi esa musbat holatda bo'ladi va bu jarayonni ushlab turadigan 3 ta sabab hamda 2 ta jarayon, ya'ni konsentratsion gradiyent hamda elektrik gradiyentlar va ularni tenglash hodisasi haqida gaplashdik. Sizlarga ushbu video foydali bo'ldi degan umiddaman. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Hech qachon ilm olish hamda izlanishdan charchamang. Sog' bo'ling.